Qurbek. Bugun biz Minecraft'ta 3 minutlik video qilamiz. Bu videoning birinchi qismi bo'ladi. Chopyapmiz daraxtni mana. Chopdik bittasini, ikkitasini. Ana bu bilan chopyapmiz. Mana daraxtni taxtaga aylantirib oldik, daskaga. Ana tosh ko'rdik, toshni oldiga ketyapmiz. Yeb qolishi mumkin deb oldim. Shakar kerak bo'lishi mumkin. Kirkani olib, mana shu toshni olamiz. Bu joyda uy qurishga harakat qilib ko'raman. Agar uy qurishga ulgurmasam 3 minut ichida keyingi ikkinchi qismda chiroyli uy quraman. Keyingi qism yaqin oralarda chiqadi. Yetmay qoldi tosh. Endi mana shu yerda kavlab mana obunachilar tosh chaqib oldik. Mana shu 3 ta yetadi bizga. Ana obunachilar mana endi buni bilan kirka yasaymiz. Bo'ldi shu bilan. Maytdan daraxt chopamiz. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Yuzta bo'lishimiz kerak. Yuzta bo'lganimizda xotimi Minecraftda 1 soatlik shunaqa video olaman. Faqat qism qilib. Yetdeganda. Nimagadir shaxta chiqmayapti. Hozirchalik taxtaga aylantirib olamiz. Mana obunachilar. Mana shu yerga keldik. Shaxta chiqsa yaxshi bo'lardi. Balki ko'mir kovlab olardikmi? Mayli obunachilar, mana hozircha uyimizni kichkina jo'jasini qurib turamiz mana shu yerda. 3 Obunachilar mana uyimizni polni qildik. Endi siz keyingi videoda mana shu uyimizni shu poldan uyda davom ettiramiz. Keyingi qismda ham chiqaraman yaqin orada. Tugadi o'ynaymiz obunachilar.